Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedi ve alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Hoş geldiniz braderler. Allah Teala bu bugünkü büyük gün, cuma gününün şerefinden Allah affetsin günahlarımızı. Bunge vaadayen barıza. Peygamberimiz Aleyhisselam'a da gelirler. Kişi cuma'ya borsa, cuma okusa, avvalgi cumasından beriki cuması geçe bugün küçük günahlarını da affeder diyor. Da affetsin. Bizi halkımız Sure-i Mulk ne? Tabarak Suresi deyişedir. Tabarak ellezî biyedihil mulk ve huve alâ külli şeyin kadîr. Kim yoklayan şu Sure'ni? Bir sana öyle izlerdi mi? Köp müsün? Yaşlığımızda şu 13-14 yaşları baktım. Bu sekerek mahallemizde damlamız bulardı. Tohtamırza damla Huda rahmetsin. Hem baki tabarayı yottatıp yottakınca sallak yedirerdiler. Kegin bir hadis-i şerifi okudum. Peygamberimiz Aleyhisselam etken ekeller. Kim Sure-i Tabarak'ını yottlagen bosa kıyamet günü şafi buladı dedi. Eslayverim ben şu tabarakellezini okusam damlamız ne eslayverim ben Huda rahmet kısın şu bizge şu sureni yotlatıp bu geneken tabarak suresini yotlama geller alam kısın sizler gen yotlama neler kandı baht siz şu sureni yotlasayız okup yürsayız amal kısayız o kıyamet günü siz azizge kese ey Rabbim ben şu beni sahibi miydi ben şunu sapaat kılıydıysa qanday yaxshimiz. Odamga bundan katta baxt bo'lsa kerak. Qiyomat kuni hamma o'zini teriga cho'kib turgan paytda. Xo'p, bu nima desa shopi bo'ladi. Yodlab o'qib yursami? Men boshidan 2 oy o'qib beray. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الله مبارك ذات خدا شوندیکی غالب این بیوک بو ذات دیده همه ملک همه اقدارلیک اونو قولده و همه نسیگه قادر کینگ آیت دشتیم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم وخدا حياة بلن أولم نيارد سيزن سنش جم من أولم قالشنا قرق من أقل لي آدم قرق ميدي أز أولشتن لكن من أقل لي آدم إمس من قرق من amalim yeterli emas. O'lishga tayyor emasman. Xudo taolo nima uchun o'limni yaratgan? Liyablu vakum sizlarni sinash uchun. Qanday yashaslar ekan? Qaysi birlaringda amallaring chiroyli bo'lar ekan, shuni sinash uchun o'lim yaratganman deydi Xudo. Odam o'lishini eslaydi va gunohdan tiyiladi. Bo'lmasa u bilganini qilar edi. Men kuni kecha bir joyga bordim. Biz yetim bolalarni kafillikka olamiz, bilasizlar-a? Bir joyga borsak, bir ayolning ikkita bolasi bor ekan. Kichkinasining ismi Yodgorbek ekan. Shu bola onasini qornida turgan vaqtida dadasi o'lgan, dadasini yashab turgan uylaridan bularni katta otasi, katta onasi haydab chiqarib olgan. Bu ona bolasini narigi uyda tuqqan. Xudo salomat qilsin shu onani. Shu o'zbek ayolini Xudo avf etsin. O'sha haydalib ketgan joyidagi marhum erini yodgori uchun yodgor deb qo'yibdi otini. Hoy otalar, shu bolasi o'lib qolsa, buni yo'q bo'lib ketdi deb o'ylaydimi?
Yok mu endi bu? Hürmet yok mu buna? Peygamberimiz Aleyhisselam etken ekeller, odam vafot qilgandan keyin bir haftada bir marta uyga borib turadi deb. Bu xotinim nima yashayaptikana, nima tirishchilik qilyaptikana, bolam namoz o'qiyaptimikana, bular qiynalmayaptimi, bularga hech kim zulm qilmayaptimi deb borsa, siz uni bolasini haydab yorgan bo'lsangiz. Ota masjidda meni bolam qoluvdi, yetim bolam, shu shuni haydab yordingizmi? Bu so'qatyapti hozir, qonni ochib qopti deydimi? Nimaga boradi bo'lmasam uyga? O'liklarni hurmat qilinglar birodarlar. O'lgan odamni bolasini zoyi qilmanglar. Xudo o'shaning uchun o'lim bilan hayotni eslatib qo'yadi bizga. Taborakni yodlaganlar bildilaringmi nimani yodlagansizlar? O'lim haqida va qabriston haqida eslayapmiz. Avvalgi zamonda odamlar qabristonlarga borar edilar va qabrda yotgan odamdan bir narsalar so'rashar edi. U joylarni ziyoratgohlar qilishar edi. U joylarda borib qo'y mollar so'yishar edi. Haligilarga atab jonliq so'yishardi. Ularga qon chiqarishar edi va ularga duo qilishar edi. Menga farzand ber. İşim yürüşmayapti, işimdi yürüttüb aytishar edi. Payg'ambarimiz alayhissalom payg'ambar bo'lib kelib ey odamlar, qabristonga bormanglar dedilar. Hech kim qabristonga bormasin dedilar. Odamlar qabristonga faqat birovni ko'mgani borar edi. Keyin ancha vaqtdan keyin Rasululloh aytgan ekanlar. Men sizlarni qabristonga borishdan qaytarar edim. Endi boraveringlar. U oxiratni eslatadi. Bir narsaga ahamiyat qildingizmi? Odamlar qabrlarda egasidan borib bir narsalar so'rashar edi, farzand so'rashar edi. Rasululloh qaytardilar, buni bormanglar dedilar. Odamlar Xudodan boshqa hech kim hech kimga foydasi tegmas ekan shuni bilib olgandan keyin qabristonga borishga ruxsat berildi. Biz bugun ham shunaqa qilamiz. Uzoq joyda emas, shu Baliqchida bizning qishlog'imizda bir qabriston bor. Odamlar o'sha joyga jonliq atab borib so'yadi. Qon chiqarishadi, o'sha men aytay, Tuzlah mozor degan qabriston bor bizda. Shu joyga borib jonliq so'yasizlarmi? Xudo gunohini kechirsin, u joyda shayxi bor. Bor deydi, Tuzlah momoni qabrini atrofida 7 marta aylangin. Kabani tavuf qilgan deb bo'lasan deydi. Men o'zim eshitdim. Ey momo deydi. O'likka aytibdi. Ey momo deydi. Mana bu sendan farzand so'rab kelibdi deydi. Haligi xotinni ko'rsatayapti. Bu sendan farzand so'rab kelibdi, bunga farzand ber deydi. Tushundingizmi? Men o'zim eshitdim shu gapni. O xotin yig'layapti. Amin deyapti. Jon birodarlar, qabristonga ziyorat uchun borsangiz, sizga oxiratni eslatsin. Siz ham o'sha joyda yotishingizni eslang. Bir kun men ham o'lishim bor. Men ham shu joyda, shu sovuqda, zaxta 1000 yil yotishim bor. So'ralishim bor. Nimalar haqida so'ralasiz? Men bir oyat o'qib beray. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wattaqullaha allazi tustasaaluna bihi wal arham. Ey bandalarim. Sizlardan singillaringiz haqida so'raydigan Allohdan qo'rqinglar. Shu oyatni eshitganmisiz? Opalaring haqida ukalaringni haqida, onalaringni haqida so'raydigan Allohdan qo'rqinglar deydi Xudo. Ularni haqqiga rioya qilinglar. Singlisi bilan gaplashmay yurgan aka bor. Sen bilan qiyomat kuni ko'rishamiz deb bir-biriga didorni harom qilgan aka-ukalar bo'ladi.
Men sizdan o'sha haqida so'rayman, men shunaqa xudoman, mendan qo'rqing deydi Xudoy. Ba'zi kishilar qabristonga borsangiz indamay kirib, indamay chiqib keting deydi, u joyda tasbih aytib, Qur'on o'qib, boshqa narsa qilmang deydi. Shunaqalarda ham bir gaplashaylik. Qabristonga kirganingizda foyda bor, sizga ham foyda bor, o'likka ham foyda bor. Sizni Qur'on o'qishingizda, tasbih aytishingizda, ey Robbim, shu odamlarni avf et. Men shularni yaxshiligi uchun, sen ularga yaxshi muomala qilishing uchun Qur'on o'qidim, tasbih aytdim, deng. Bir hadis sharif bor. Payg'ambarimiz alayhisalom bir qabristonga boribdilar. Borib, ikkita qabrni ko'rsatib, mana shu ikkala qabrdagi odam azoblanyapti dedilar. Azoblanyapti-yu, katta narsada emas. Bular o'sha ishni katta deb o'ylamasdi. Bittasi chaqimchi edi. Chaqimchilar bormi? Bitta yo'q-a. Bittasi siydigidan ehtiyot bo'lmasdi. Dedilar-da, bir novda olib kelinglar dedilar. Novda olib kelishdi, shunday sindirib ikkala qabrga suqib qo'ydilar. Shu qurib qolguncha xudo azoblamaydi bun dedilar. Tushunyapsizmi? Hul novda tasbih aytargan. Subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh deb qabrni tepasida tasbih aytargan. Qabrni tepasida tasbih aytayotgan hul novda sababli xudo azoblamas ekan. Men otasini, onasini oylab, ey Xudo, meni onamni gunohini kechir demasdan qabristonga borib, hul o'tlarni chopayotgan o'g'illarga eslatib qo'yay. Voy, siz shu hul novdachalik foydasi tegmaydi unga. Qabrlarni tepasidagi o'tlarga tegmanglar. Sizni o'rningizga ish qilyapti. Tikanlarni yulvoray deb qo'yadi. Tikan o'smay qabristondan rayhon o'ssinmi? Tikan o'satdi, Xudo atayin shu tikonni shu yerda o'sadigan qilgan 20 metr pastdan ham suvni ichib ko'hlab tursin shu, shunga tassavob deb tursin deydi. Tegmanglar unga, to quruguncha tegmanglar. Birodarlar, bizi odamlarimizchi payshanba kuni bir Qur'on o'qib otamga bag'ishlab qo'yay deishdan boshqani qilmaydi. Borib-da o'sha o'tda ham yulib qo'yadi. Ulug'larimizni gapi bor ekan. Kim agar o'zini haqqiga duo qilsa, otasi va onasini haqqiga duo qilmasa, duosi qabul bo'lmaydi degan ekan. Qaysi ayol o'zini haqqiga duo qilsa, erini haqqiga duo qilmasa, o'zini haqqiga qilgan duosi qabul bo'lmaydi degan. Qizlaringa aytib qo'yinglar. Mavruda kelib qoldi, yana birga aytib beray. Odamlarimizda bir gap bor. Olimni oldida tilingni tiy, valini oldida dilingni tiy deydi. Eshitgansizlar shu gapni? Hamma eshitgan bu gapni. Mana shu gap yolg'on gap. Kim shu gapni aytgan bo'lsa, nima deyotganini bilmay aytgan. Nariga odamlarni e'tiqodini buzgan. Bir narsani bilinglar. Valini oldida mashxonaga eshitsang mayli. Valini oldida dilingni tiy degan odam u seni ichingda sizni ichingizdagini Allohdan boshqa biri bilmaydi. Meni ichimdagini mana shu odam bilib turibdi desa odam dindan chiqib qoladi. Men buni osongina qoidasini aytib beraman. Madrasada birinchi sinflarga o'qitadigan bir kitob bor. Sabotul ojizin degan. Sofonlar bo'lib yozganlar. Shu kitobda bir gap keladi. Kishi desa valini g'ayibdondir. Na'uzu billoh bu so'z ko'p yomondir. Nabiy ham bilmagay ushbu ravishda, magar bildirsa Tangrim ba'zi ishda. Kim aytsa
Avliyo odam Allah'ını kalbidagini bilib turadi desa. Kim şu gapni aytsa, Xudo saqlasin, o'ta ham yomon gap gapiribdi. Payg'ambar ham bilmaydi bunday qilib. Magar Alloh taolo payg'ambarlariga ba'zi bir odamlarni qalbidan o'tgan yoki ilgari bir gapirgan gapini mo'jiza sifatida bildirsa biladi. Bo'lmasam bilib turmaydi. Bilib turmaydi. Xudoning xossasidir ilmi g'aybi. Bu sözde bulmagay bir zerre raybi. Daim bilip duruş, Xudoga xos. Mana şu gapda bir zerre şubha yok. Bilip dursa ki. Ozginasını bilsa ki. Ozginasını yan bilmiydi. Bir zerre şubha yok şu gapda. Narsani yaxshilab bilib oling. Biz e'tiqodimiz shunday. Meni qalbimda o'tgan hamma narsani Xudo bilib turadi. Men bir fosiq odamman. Men yomon narsalar kelyapti-yu xayolimga. Endi nima qilaman? Bir oyat karima tushgan ekan. Allah sizlarni qalbingizdagi o'tgan narsadan ham javob oladi degan ekan. Shunda sahobalar tushkunlikka tushib qoldi. Borib Rasullohni oldiga borib, "Yo Rasulloh, biz endi nima qilamiz? Ichimizdagi o'tgan narsani ham Xudo hisoblaydimi bizga?" deb o'ylanib qolishganda Alloh taolo bir yengillik bergan ekan. وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدٍ degen ayet işgemiz. Kul avzu da şu. Kaysını istegen bileyim ben. Falak da mı? وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدٍ Hasad göyünü yamalligiden panah sorayman. Vakti ki hasadını royopge çıkarsa deydi. Hasad degan balo odamda qalbida bo'larkan, iloji yo'q. Vob bu mash odamdagi narsa menda bo'lganda-yu, davratda odamzod shunaqa. Shunga gunohkor bo'ladimi, yo'qmi deganga shu javob. Gunohkor bo'lmaydi to buni amalga oshirmaguncha. Tushundingizmi? Surai Baqarada bir oyat keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Men ko'p narsa aytib yuboribman, esimdan chiqib qolmaydi. Etmeydi. Yozib olyapsizmi? Baqara surasida bir oyat bor. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Men qalbimdan yomon narsa o'tyapti-yu. Bu narsa boshqa narsaga xayolim bo'lsa ham kelib qolyapti. Xayolimga yomon narsa kelishiga boshqa narsani o'ylayman, yana kelyapti deb bir kishi so'raganda Şu ayette Resulü etkene keller. La yukellifullahu nafsan illa vus'aha. Allah bandanı koludan kemeydigen narsada azoblamaydı. Hayali izge bir yaman narsa kese. Astagfirullah, astagfirullah. Ketkiz varin. Bu yaman narsanı royup ki çıkarmayın. Başka narsa götük etin. Allah şunday zat. Allah mihriban zat. Men ko'p o'ylayveraman. O'tgangi jumada janoza haqida gapirdik. Bir kishini janozasida 40 ta odam qatnashsa, Xudo o'sha odamni avf etadi dedilar Rasululloh. Nimaga bunday? Allohga bahona kerak shuni avf etish uchun. Xudo shunaqa mehribon zot. Bir odam vafot qildi. Xotinini qonida bolasi qopti. Buni ko'rmagan, bunga bir tarbiya bermagan, haligi bola katta bo'libdi, tili chiqibdi. Xotini shu bolani muallimga boribdi. Muallim o'sha kuni haligi bolaga Bismillahir Rahmanir Rahim deb o'rgatibdi. Bu bolacha Bismillahir Rahmanir Rahim debdi.
Mehribon ve rahimli Allah debdi. Allah aytibdi. Bir bola meni mehribon desa, rahimli desa, men buni otasini azoblaymanmi debdi. Xudo shunaqa mehribon. Xudoga bahona kerak. Shundan o'ylayveraman, umid qilaveraman, bolamga taborak o'qitishni yodlataman, yosin yodlataman, Qur'on o'tlataman. Men o'lganimda shuni bahona qilib Xudo meni afv etadimikin deb. Yana Xudo meni qo'rqitadi. Vattaqullaha allazi tasaaluna bihi val arham. Singillingiz haqida so'rayman men, mendan qo'rqing deydi Xudo. Yana qo'rqib ketaman. Men ukamni, akamni, singlimni xafa qilmayapmanmi? Xudo ham mehribon, ham so'rashi bor Xudoni. Bu ne'matlardan so'rayman deydi Xudo. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Ey bandalarim, men bergan ne'matlardan men so'rab olaman hammasini. Agar Xudo so'rab olsa-mi, biz birontasini aytib bera olmaymiz. Ya'malu ala Davuda shukra va qalilun min ibadiyya shakur. Ey bandalarim, shukr qilinglar. Meni ko'p bandalarim shukr qilmaydi dedi Xudo. Sahobiylar Rasulullohdan so'rashgan ekan, "Yo Rasululloh, biz shukr qila olmayapmiz-ku." Bitta ne'matiga bir kishi qiyomat kuni Alloh taologa aytar ekan, "Ey Robbim, men sen aytgandek ibodat qildim. Hamma ne'matlaringga shukr bajo keltirdim." desa, Alloh taolo bu odamga men bir ne'mat bergan edim, shu ne'matimni taroziga qo'yinglar deb ko'z ne'matini qo'yar ekan. Ko'z ne'matiga bu hech narsa qilmagan bo'lar ekan. Bittasiga. Rasululloh shuni javobini aytgan ekanlar. Nima qilsangiz Allohga shukr qilasiz aytaymi? Buni menga Alloh berdi deng. Ne'matni egasini tan oling. Menga Alloh shu farzand berdi. Menga mashina berdi, uy joy berdi. Alloh berdi shuni desangiz, shukr bajoy bo'lar ekan. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. Ya Robbana afvet biz. Afvet. Afvet ya Robbim. Juma o'qiganlarni kechiraman degan ekansan, Xudoya bizlarni kechir. Namoz o'qiganlarni kechiraman degan ekansan, Xudoya bizlarni kechir. Ota-onasiga duo qilgan bolani kechiraman degan ekansan, Xudoya ota-onamizni afvet. Ularni azoblama. Bolalarimizni hidoyatli qil. Xudoya biz harakat qilyapmiz. Sen yordam ber bizga. Bolalarimiz hidoyatli bo'lsin. Bizlardan shaqiy badbahlar chiqarma. La taj'al fina shaqiyya wa la mahruma. La taj'al fina shaqiyya wa la mahruma. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammadi wa alihi wa ashabihi ajma'in. Ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum.